o'zgalarning yutug'ini ko'rib hasaddan yuragi poralar. O'zi emas, o'zgaga bermas. Salomsiz bech qoralar. Hech qachon to'xtamang chaynashdan, g'ibat o'chog'ida qaynashdan, to'xtamang yomonlab sayrashdan, gazni bosing ich qoralar. Omad kulib boqsa bizlarga, alam qilyaptimi sizlarga? Davleniya oshib 200 larga, battar bo'ling ich qoralar. Kavlashda eng zo'r o'zingizda, sehrli cho'p bor qo'lingizda, bo'ldi-da, endi qo'yingizda. Uyalingda ich qoralar. Sizga g'ibat shuncha shirinmi? Yoki ko'rolmaslik irimmi? Insonning qadri bir tiyinmi? Hadis o'qing ich qoralar. Bizga to'y kelsa sizlarga aza. Qiynalib qolsak sizlarga mazza. Qalbingiz ham chirigan toza. Kengroq bo'ling ich qoralar. Biringiz ikki bo'lmaydi qarang. Doim asablaringiz tarang, ko'zingiz ko'r, quloqlar garang. Davolaning ich qoralar. Ko'rolmaslik darddir bedavo. Hozir ko'p tarqalgan bu vabo. Mayli bir kun topilar davo, tuzalarsiz ich qoralar. Orqadan chaynaydi nomardlar. Yuziga aytadi chin mardlar. Burgutdan berkinar kalxatlar. Qo'rqoqmisiz ich qoralar? Qalbi pokka berarkan Alloh. Ko'rolmaslik bu katta gunoh. Hoziroq deng astag'firulloh. Yaxshi bo'ling ich qoralar. Uzr yashirolmay qahrimni. Ozgina sochdim-da zahrimni. Boshqa chiqarmanglar jahlimni. Odam bo'ling ich qoralar.